Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Bugun biz sizlar bilan liderlik salohiyati onlayn kursimizning navbatdagi darsini boshlaymiz va unda atrofingizda o'rab turgan imkoniyatlarni ko'ra bilish qobiliyati haqida suhbatlashamiz. Hayotga yangi imkoniyatlarni qanday kiritish kerak? Har doim yangi imkoniyatlar mavjud. Atrofimiz ular bilan o'ralgan. Ularning maksimal miqdorini ko'rish qobiliyati qanchalik rivojlangan? Biror kishi hech narsani ko'rmasa va vaziyat umidsiz deb hisoblasa, boshqasi bunda potensialni aniqlay oladi va uni o'z qo'llarida ushlaydi. Nima uchun yangi imkoniyatlar sizdan yashiringan? Imkoniyatlardan voz kechganingizda nima bo'ladi? Yangi imkoniyatlarni qanday ko'rish mumkin? Bunda albatta bir necha usullardan foydalanishimiz mumkin va hozir ularni birma-bir ta'kidlab o'taman. Bulardan birinchisi rad etishga shoshilmang. Ha javobini berishni o'rganing. Ikkinchisi komfort zonangizdan, ya'ni o'zingizga qulay bo'lgan muhitdan chiqishni o'rganing. Bunda uchinchi yo'nalish ruhingiz va qalbingizni tinglay olishdir. To'rtinchi yo'nalish yangiliklarga ochiq bo'ling, o'zingizni rivojlantirishga harakat qiling. Va so'nggi 5-chi yo'nalish bajarish imkonsiz bo'lib tuyulgan ishning muvaffaqiyatiga ishoning. Nima uchun yangi imkoniyatlar sizdan yashiringan degan savolga javob izlab ko'ramiz. Ba'zi insonlarning ijtimoiy tarmoqlardagi izohlariga e'tibor qaratganimizda shu ma'lum bo'ladiki, ular o'z kuch va irodalariga, orzu-istaklariga ishonmaydilar. Mening istaklarim amalga oshmaydi. Men choralar ko'raman, ammo natijasi bo'lmaydi. Men savolimga javobni ko'rmayapman yoki yangi imkoniyatlarni qanday ko'rish mumkin deya izohlar qoldirishadi. Aslida biz doimo imkoniyatlar atrofida yuramiz. Sayyoramiz imkoniyatlari juda ham ko'pdir. Sizga u biroz imkoniyatlarni ko'rsatayotgandek yoki yashirib qo'ygandek tuyuladi, ammo hamma narsa boshqacha. Imkoniyatlarni ko'rishga, ularni har qadamda uchratishga qanchalik tayyor bo'lsangiz, shuncha ularni ko'ra bilasiz. Ko'pchilik yangi imkoniyatlarni to'sib qo'yadigan qo'rquvlar ostida yashaydi. Agar bu qo'rquvlar yo'q bo'lsa, eshiklar birin-ketin ochiladi. Yangi makonda imkoniyatlar shunchalik cheksizki, inson ongi ularni potensial sifatida taniy olmaydi. Bunda moslashuvchanlik va yangi sharoitlarga moslashish qobiliyati yordam beradi. Imkoniyatlardan voz kechganingizda nima bo'ladi? Agar siz imkoniyatni ko'rsangiz, lekin uni qayta-qayta rad qilsangiz, koinot uchun bu sizga kerak emasligining belgisidir va keyin ma'lum vaqt davomida imkoniyat oynasi siz uchun yopiladi. Agar koinot taklif qiladigan narsa sizga mos kelmasa, minnatdorchilik bildiring va so'rovingizni to'g'rilang. Yangi imkoniyatlarni qanday ko'rish mumkin? Ha deb javob bering. Rad etishga shoshilmang. Har bir inson koinotga biron bir narsani o'zi sezmagan holda e'lon qiladi. Axir barchaning istaklari bor. Ammo sizga biror narsa taklif qilinganda, birinchi qarashda sizga kerak bo'lmasa ham rad etishga shoshilmang. Ehtimol bu bugungi kunda koinot sizning maqsadingizga erishtirmoqchi bo'lgan yagona yo'ldir. Ko'pincha biz orzularimizga shunday aql bovar qilmaydigan yo'llar bilan kelamizki, uni tasavvur ham qila olmaymiz. Sizni biron joyga borishga taklif qilishganda darhol rad qilmang. To'satdan u yerda siz uzoq vaqt unutilgan, kechiktirilgan savollaringizga javob topishingiz mumkin. Siz u yerda taqdiringizni uchratishingiz ham mumkin. Shunday qilib, siz dirijor, boshqa odamlar uchun ma'lumot uzatuvchisiz. Siz bu haqda hali bilmayapsiz, lekin bir muncha vaqt o'tgach, bu ma'lumot nima uchun kerakligini anglab yetasiz. Misol uchun sizga qandaydir tarzda ish taklif qilishdi, lekin bu ish sizga kerak emas edi. Siz uni rad etdingiz va bir necha kundan keyin yaxshi do'stingiz aynan sizga taklif qilingan ishni qidirayotganini bildirdi. Shunday qilib, do'stingiz siz orqali bu imkoniyat haqida bilib, undan foydalandi. Bunda yana yaxshi misol bo'la oladigan film Har doim ha deb ayting filmidir. Albatta, bu g'oya bolaga bilan ochib berilgan, ammo undagi haqiqat zarralari mavjuddir. Odamlar ko'pincha o'zlarining oldida eshiklarni yopadilar, chunki qo'rquv, ishonchsizlik ong ostida o'tiradi yoki vaziyatga turli tomonlardan qarash uchun moslashuvchanlik yo'qdir. Komfort zonangizdan, ya'ni qulay muhitdan chiqishga tayyor turing. Yangi imkoniyatlarga ochiq bo'lish sizning komfort zonangizdan chiqib ketishga tayyorligingizni anglatadi. Orzularingiz uchun nima qilishga tayyor ekanligingizni o'ylab ko'ring. O'zingizning qo'rquvingiz va maqsadlaringizni tarozilarga qo'ying va qaysi biri kuchliroq ekanligini aniqlang. Agar qo'rquv g'alaba qozonsa, unda orzuingiz siz uchun unchalik muhim emas. O'z xohishingizni har qanday qo'rquvdan kuchliroq qiling va unga qadamma qadam boring. Shunda yangi imkoniyatlar sizga ko'proq va tez-tez ochiladi. Ular sizning ko'zingiz uchun mavjud bo'ladi.
рухингиз ва қалбингиз билан алоқада бўлинг. Сизнинг онгингиз чеклувлардан холи бўлса, қалбингиз нима деётганини эшитишингиз мумкин. Сиз осонгина тўғри танлов қиласиз. Онг остида ҳеч қандай шубҳа қолмайди. Сиз осонгина тўғри йўналишда ҳаракат қиласиз ва тўсиқлар сизга фақат ҳаяжон билан ҳал қиладиган болалар жумбоқлари каби кўринади. Yangi narsalarga ochiq bo'ling va rivojlaning. Yangi imkoniyatlarni ko'rishni o'rganish uchun siz doimo rivojlanib borishingiz, ongingizni tirik tutishingiz, yangi narsalarni o'rganishingiz kerak. Turli xil yo'llar bilan boring, turli xil takliflarga ochiq bo'ling. Hayot sizga taqdim etadigan narsalardan voz kechmang. Agar siz doimo kaltaklangan yo'lda yursangiz, qanday qilib biror narsaga erishishingiz mumkin? Albatta, hamma narsa ma'lum, tanish, ammo u yerda yangi imkoniyatlar yo'qdir. Mumkin bo'lmagan narsalarga ishoning. Yangi imkoniyatlarni ko'rish uchun siz ongingiz hali talqin qila olmaydigan narsani ko'rishga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Buni qabul qilishga tayyor bo'ling. Yangi imkoniyatlar mutlaqo aql bovar qilmaydigan o'ramga o'ralishi mumkin. Sizning vazifangiz ularni qabul qilishga ruxsat berish. Keyin batafsilroq ko'rib chiqilganda bu sizniki yoki yo'qligini tushunasiz. Taklif etilayotgan imkoniyatlarni o'zingiz uchun oling yoki qoldiring. Qadrli kuzatuvchilar, bugun biz sizlar bilan liderlik salohiyati onlayn darsimizda bizni atrofimizda o'rab turgan imkoniyatlarni ko'ra bilish qobiliyati haqida suhbatlashdik. Albatta, bu mavzu borasidagi o'z fikr va mulohazalaringizni izohlarda qoldiring. Navbatdagi darslarimizda ko'rishguncha.